Bugun sizlar bilan biz mingta TNT portlatamiz. Undan oldin esa men bitta TNT portlatib ko'rmoqchiman. Ko'rishingiz mumkin, men telefonim hali soppa-sog'. Mingta TNT portlatganimizdan oldin endi 10 tasini sinab ko'ramiz. Keyingi navbat esa 100 tasiga bo'ladi. 10 ta TNTdan ham osongina o'tib oldik. Mingtasiga ko'zim yetmayapti. Endi esa 100 ta TNT. 100 ta TNTdan ham bir amallab o'tib oldik, lekin men ozgina qotish sezdim-ku, lekin bu ko'p emas. Endi esa 1000 ta TNT hayajonli daqiqalar. Men telefonim chiday olarmikan? 1000 ta TNT. Hop, ko'rishingiz mumkin qancha ko'y bu hali ham portloq. Ko'rishingiz mumkin menda qancha lag sezilganini. Keyingi videoda 5000 ta TNT portlatishimizni xohlasangiz bitta layk bosib qo'yinglar. Lekin 5000 ta TNTni telefonim ko'tara olmasligiga meni ishonchim komil. Lekin nima qilib bo'lsa ham sinab ko'raman. Hozircha esa xayr.